Bu qalbim oldi mani, shu dardga qoldi mani jonona. Ikkinchisi ko'tarib ketasiz. Mana musiqa fakultetiga o'tdik. Ha, bu yoqlar nimadirlar, yosh bolalar qo'shiq aytyapti. Qani shogird? Bitta bir eshitaylik o'zimdan. Aytishni bilasizmi? Iye. Siz qancha chalib ko'ringchi bitta, nimaga chalavering? Janona, janonaga chaling, janona. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim oldi mani jonona. Cho'pman. Bu qalbim oldi mani, shu dardga qoldi mani jonona. Ishonib senga qarab, aldanib qoldi mana janona. Ganim bo'ldi yolg'on, sevganim xatodir janona. O'tman, san'atkor bo'lsam bo'lar ekan aka. Qo'shiq Ha, mana o'zingiz bitta aytib bering menga shu. Ijodingiz zo'r. Omad tilab qo'ying aka. Omad tilaymiz. Ikkinchisida ko'tarib ketasiz. Rahmat, do'stlar.